Bu nima degani bu? Salomat bo'ling, rahmat. Keling. Xush kelibsizlar. O'rtoqlar, raqam oling. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Qalaysiz? Ismingiz? Nafisa. Nafisaxonmi sizki ham? Adashim ekan, opa. Adash, yaxshi, tayyormisiz? Tayyorman. 1 2 3 boshladik bo'lmasam qarsanglar bu. Voy, eshitilmayapti qarsanglar. U ana. Qayerdan kelyapsiz? Shu yerda ishlayman. Bozorda. Bozor. Bozor kunmisiz? Lakorchiman. Ha. Shu bahonada Lakor firmasini reklama qilsam ham bo'ladi. Yaxshi, sizdan 300 Yangi ming bo'ldi. ochildi. 300 ming bo'ldi sizdan. Tashlab Bo'ldi. Pulingiz ko'p-ku, ha? Ko'p. Ya iloyim ko'z tegmasin. Sal nariroq turing. Yo'q, men ana o'smangiz gapirmoqchi edim, zo'r uchib qo'yibdi demoqchi edim. Chiroyli. Yo'q, qalammi? Qalambas. O'sma. Растушёвка. Растушёвка? Растушёвка. Tagida qoshi bor o'zi. Bor. Iloyim ko'z tegmasin. Chiroyli ayol ekansiz. Ko'z tegmasin. Xo'p, darom qancha, yaxshimi? Bo'lyapti. Yoshligingizda o'zi kim bo'laman deb orzu qilgansiz? Hali ham yoshman, qarigan emasman. Yo, bilyapman, kichkinaligingiz demoqchiman. Prokuror. Prokuror. Bo'lmadingizmi? Bo'la olmadim. Nimaga? Pul yetishmadimi? Pul bor edi. Ha, nima yo'q edi? Imkon bo'lmadi shekilli. O'zingizda qiziqish bo'lmagandir-da? Qiziqishim bor edi. Ha, yaxshi. Shuncha endi baribir orzu qilaverish kerak. Hozir ham kech emas. Orzuga ayb yo'q. To'ppa to'g'ri, yo'q. To'ppa to'g'ri. Salomat bo'ling. Lekin